Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Avvalambor biroz ovoz boylamlarimizni shamollash tufayli ovozimiz o'zgargani va shu sababdan o'rtada darslarimiz cho'zilgani tufayli uzr so'rayman. Manzur tutgaysiz. O'tgan darsda limon, uning lime navi haqida so'z yuritib, darsimizni yakunlagan edik. Bugun mim harfidan ma'a, suv, vada, suv haqida so'z yuritamiz inshaalloh. Bugun 25-dekabr 2020-yil juma. Aytishadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu dunyo va u dunyoda eng yaxshi ichimlik bu suvdir dedilar. Suvning mizoji ho'l va sovuq. U issiqlikni ketkizadi va tananing ho'lligini, tabiiy ho'lligini ushlab turadi. U taom bilan birikib uni tomirlarga o'tishini ta'minlaydi. Taomning tugal yakunlanishi aynan suv bilan amalga oshadi. Suvlarning ichida eng yaxshisi bu oqar suv. Qachonki u sharqqa oqsa, ochiq havoda o'tsa, ya'ni sharq tomon oqar suv eng yaxshi suvdir. Undan keyingisi eng yaxshi suv bu shimol tomonga oqayotgan suv. Suv yer ustida o'tar ekan, u toshlarning ustidan o'tishi bilan eng yaxshi suvga aylanadi. Demak, eng yaxshi suv bu oqar suv. Suvning sifati, uning tozaligi, hid va ta'mdan xoli bo'lishi, uning shaffof bo'lishi, o'zining boshlang'ich manbalarining orasidagi masofa va chuqurlik bilan belgilanadi. Nilning suvi, ya'ni Nil daryosining suvi mana shu sifatlarning ko'p qismiga egadir. Ibn Sino aytadilar, Nilning suvi to'rt jihatdan, to'rt sababdan mashhurdir. U boshlang'ich o'zining manbasidan ancha uzoqdaligi, daryoning o'rni eng yaxshi joyda bo'lishi, shimol tomon oqishi va katta hajmda bo'lishi bilandir. O'sha vaqtlarda u eng yaxshi suv bo'lgan. Yifrat suvi shunga o'xshashdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Sayxun, ya'ni Sirdaryo, Jayxun, ya'ni Amudaryo, Nil va Yifrat daryolari, mana shu nomdagi daryolar jannat daryolari kabidir deganlar. Jolinusning ustozi Buqrot va boshqa mutaxassislar, barcha ilm ahli aytishadiki, och qoringa yoki to'q qoringa aslo suv ichmang. Suv ichishdan uzoq bo'ling. Illo juda zarurat bo'lmasa deyishadi. Eng yaxshi suv bu tunda qoldirilgan suvdir. Zero u o'zidagi turli chiqindilardan, zarrachalardan tozalanadi. Izoh uchun aytamiz, tindirib qo'yilgan suv nazarda tutilmoqda. Kechqurun olingan suv ertalabgacha tinadi shu ma'noda. Qachonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ichish uchun suv taklif qilinganda, u zot odatda tingan suvni olardilar. Bir muddat tingan suvni tanlardilar. Jobir radhiyallohu anhu aytadilar, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni chanqoq bosdi, ya'niki chanqoqlari ustun keldi.
va u zot aytdilarki, agar sizlarda biror bir teri meshda yoki sopol idishda suvlaringiz bo'lsa, men ichar edim, ichmoqchiman. Agar u bo'lmasa, unda to'g'ridan to'g'ri ichaman, dedilar. Ushbu hadis Imom Buxoriy rahimahullohdan kelgan. Izohi uchun aytamizki, bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tingan bir idishda tinib turgan suvni afzal ko'rmoqdilar. Agar u suv yo'q bo'lsa, mavjud bo'lmasa, unda to'g'ridan to'g'ri tinmagan aytaylik bir buloqdagi oqar suvlarni va boshqa suvni qabul qilishi mumkin ekanligini aytmoqdalar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam idishlarni ustini yopingizlar va meshlaringizni og'zini bog'langizlar dedilar. Zero har yili bir tun keladi. Ushbu tunda osmondan kasallik tushadi. Agar u og'zi yopilmagan idishga tushsa yoki og'zi bog'lanmagan biror bir meshga tushsa, uning bir qismi albatta ichiga tushadi. Ushbu hadis Imom Muslimdan kelgan. Izohi uchun aytamizki, bu yerda mor deb rus tilida keltirilayotgan narsa odatda bir yuqumli kasalliklarga, o'limga olib keluvchi kasalliklarga ishlatiladi. Arabiyada bu ushbu so'zni ko'rish kerak bo'ladi. Umumiy ma'no shundayki, yilda bir tun bo'lar ekanki, unda Alloh taolo bir kasallik sababi qilib bir kasallik tushadi. O'shanda u aynan usti ochiq bo'lgan idishlarga, suv bo'lgan idishlarga tushadi va kasallikka sabab bo'ladi, o'limga ham sabab bo'lishi mumkin. Bu yerda balki hasharotlar, bir zaharli narsalar, shamol orqali uchib kelgan narsalar ham bo'lishi mumkin. Vallohu alam. Muhimi bu yerda idishlarni ehtiyot shart og'zini yopib qo'yish aytilmoqda. Hech bo'lmaganda boshqa hadislarda keladiki, bir cho'pchani bo'lsa ham bir narsani to'liq o'sha idishni og'zini yopmasa-da ustiga qo'yib qo'yish afzaldir. Davomida al-laysi al-ajami aytadilar. Bizlarning o'rtamizda ular o'sha yilda keladigan tundan himoya qiladi. Ayniqsa dekabr oyida, dedilar. Imom Muslim keltiradi ushbu hadisni ham. Demak, bu yerda izoh keltirsak, o'sha biz to'sib qo'ygan narsamiz bizni o'sha bir yilda keladigan tundagi zarardan bizni asraydi. Allohning izni bilan albatta sabab tarzida. Va bu asosan dekabr oyida deyilgan. Albatta u vaqtlarda bizning sanoq bo'yicha oylar dekabr deyilmasa-da, o'sha vaqtdagi oyni biznikiga dekabr oyimizga to'g'ri kelgani aytilayotgan bo'lsa kerak. Allohu alam. Dar haqiqat davomida aytadi muallif, o'ta sovuq suvlardan uzoq bo'ling. Zero u inson tanasiga katta zarar olib keladi va ovozining xirillashiga va yo'talga sabab bo'ladi. Mana o'ta muzdek suvlar, tomoq og'rig'i, ovozlarning o'zgarishi va yo'talga sabab bo'ladi deyilmoqda. Aynan kamina hozir ovozlari mana shunday o'zgargan holatdadir. Ammo muzdek suv ichmaganligimni ayta olaman. Ushbu hadisga rioya qilaman. Balki sovuq bir meva yegandirman, lekin ko'chada sovuqda qolganim bo'lgan voqea edi. Davomida doimiy
ravishda sovuq, o'ta sovuq suvni iste'mol qilish, qon ketishlarga, shamollashlarga va ko'krak qafasidagi og'riqlarga sabab bo'ladi. Mana shu holatlarga olib keladi deyilmoqda. Demak, o'ta sovuq muzdek suvlar, turli xil ko'krak qafasi sohasidagi og'riqlar, shamollashlar, qon ketishlarga olib kelishi mumkin ekan. Ikkinchi tomondan, u turli bug'lanishlarga qarshi ta'sir qiladi. U bug'lanishlar insonning boshiga boradigan bug'lanishlardir. Mana shunga qarshi harakat, demak, ta'sirga ega. Shuningdek, u turli isitma holatlarida insonning issiqligini ketkizadi. Isitmani tushiradi. Agar Alloh xohlasa, inshaalloh bu mavzuni isitmani sovuq suv bilan davolash bobida batafsil ko'rib chiqamiz, dedi muallif. Mana ko'rib turibmizki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlaridan Imom Suyuti ma'nolarini keltirmoqdalar. Garchi hadisni o'zini keltirmagan bo'lsa-da, bu yerda mana shu sovuq suv ko'p kasalliklarga sababchi bo'lishi, muzdek suvni ichish zarar ekanligini aytmoqdalar. Davomida aytadilarki, o'ta issiq suv insonning jinsiy maylini susaytiradi, oshqozonni bo'shashtiradi, ovqatning hazm jarayonini sekinlashtiradi va o'rtasini uzib qo'yadi. Biroq bir vaqtning o'zida u keksa insonlar uchun, ayniqsa sovuq epilepsiya, tutqanoqning bir turi bilan ozor chekayotgan va boshi og'riydigan insonlar uchun foydalidir, deydi. Mana shu yerda izoh uchun aytamizki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta sovuq muzdek suvlarni hamda o'ta issiq, ya'ni qaynoq suvlarni ichishdan qaytarganlar. Bu bejizga emasligi mana ko'rinib turibdi. Ibn Abbos aytadilar: Kimki quyosh nurida iligan suv bilan yuvinsa, ya'ni cho'milsa yoki g'usl qilsa, qo'shimcha sifatida aytmoqdamiz. Bu yerda yuvinsa deyilgan, so'ng butun badanini turli moxov kabi dog'lar qoplasa, faqat va faqat o'zidan ko'rsin deganlar. Ibn Abbosning mana shu so'zlari keltirilmoqda. Muallif aytadilarki, biroq barcha hadislardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan boxabar bo'lgan ahli ilmlar ushbu hadisning ishonchliligi tasdiqlanmagan deyishadi. Shu narsani ta'kidlashgan. Mana Imom Suyuti rahimahulloh bu borada omonat tarzida aytmoqdalarki, ushbu gaplar ishonchlilik darajasi yuqori emas, ya'ni tasdiqlanmagan. Mana shu kabi ba'zi hadis yo bo'lmasam sahobalardan kelgan so'zlar hammasi ham 100% qat'iy sahih ekan deb bo'lmaydi. Albatta sahobalar so'zlari bular o'z-o'zidan, ayniqsa dinga bog'liq, e'tiqodga bog'liq so'zlarini shunchaki o'zlaridan aytishmagan. Albatta ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlaridan olishadi. Buni izoh sifatida aytmoqdamanki, ularning so'zlari mo'tabar. Biroq mana dunyoviy ishda bo'lsin, ba'zi ma'lumotlar ishonchlilik darajasi yuqori bo'lmagani uchun uni biz qat'iy qilib olmaymiz. Tavsiya sifatida bir narsani makruhligi yoki mandubligi, yaxshi, afzal degan iboralarni qo'llashimiz mumkin.
Davom etamiz. Yomg'ir suvi suvlar ichida eng yaxshisidir va eng yengilidir. U ko'plab kasalliklarga foydalidir. Zero u yengildir va barokatlangandir. Alloh taolo o'zi aytadi. Qur'oni Karimning Qof surasi 50-chi sura 9-chi oyatida va osmondan baraka suvini tushirdik deydi. Muallif mana shu oyatning qismini keltirganlar. Bu yerda bizga bir hikmat bor. Izoh uchun aytish kerakki, Alloh taolo mana shu yomg'ir suvi bilan bizlar butun insoniyat uchun bir mo'jizani ko'rsatmoqda. Turli bog'-rog'larni, don hosillarini aynan mana shu osmon yomg'iri bilan sug'oradi. Mana shu yomg'ir tufayli barcha o'lik yer tiriladi. Buning o'zi bir ulkan bir mo'jiza. Shunday emasmi? Yana izoh uchun aytamanki, aynan Alloh taolo mana shu tarzda o'lik qalblarni ham tiriltirur. Hidoyat berguvchi zot Alloh taolodir. Al-Hadi ism unga xosdir. Hidoyat berguvchi Alloh, shuningdek, biz bandalarni qayta tiriltirishda ham mana shunday hayot yomg'iri bilan undirib chiqaradi. Xuddi o'simliklar dunyosi bir urug'dan, dondan o'sib chiqqandek, biz insonlar ham qayta tirilishimiz xuddi mana shu o'simliklar kabi bo'lsa ajab emas. Endi muallifning so'zlariga qaytamiz. Yer ostidan yoki o't-o'lanlarning orasidan oqib o'tuvchi suv siz uchun zararlidir, deydilar. Quduq suvi qisman yengildir. Bir joyda turib qolgan suv eng yomonidir. Yomonlardan yomoni bir joyda turib qolgan suvdir. Xuddi ko'lmak kabi, deb izoh keltirsak bo'lar. Barcha suvlar ichida eng yaxshi suv bu Zamzam bulog'ining suvidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlariga ko'ra, Zamzam suvi ichimlik uchun eng yaxshi suvdir, ichimlik suvidir. U eng yaxshi ta'mga egadir va dardlarga shifo beruvchidir. Ushbu hadis Imom Buxoriy va Muslimda kelgan. Izoh sifatida shuni aytish lozimki, Zamzam suvi darhaqiqat mo'jizaviyligi ko'p bora ilm ahlidan tasdiqlangandir. Uning hattoki ozgina qismini boshqa suvlarga qo'shganimizda, boshqa suvlarning ham mana shunday shifobaxsh xususiyatga ega bo'lishi, uning eng yaxshi mo'tadil, ajoyib tingan, eng yaxshi xususiyatlari namoyon bo'lgani bilan o'ziga xosdir. Butun dunyo olimlari ba'zida izoh ham keltira olishmay lol qolishgan. Qizig'i shundaki, bu suvning oz qismini boshqa suvga solganda, boshqa suv butunlay zamzam suvining xususiyatiga ega bo'lar ekan. Davom etamiz va nihoyat, deydi muallif, quduq suvlari va kran suvlari, bu yerda vodoprovod suvlari deyilgan. Ular quyosh va havo ta'siridan uzoqdirlar. Ya'ni ular mana shu ta'sirlarga uchramasa-da juda yaxshi suv hisoblanmaydi. Zero ular bir joyda qisilgan va cheklangandir. Ammo eng yomon suv bu qachonki suv qo'rg'oshin yoki muzlarning orasidan o'tayotgan suvdir. Zero bu ikkisi sovuq
mijozdadir. Sovuqligi yuqori bo'lib, ular bog'langan issiqlik xususiyatiga egadir. Mana shu iboralar bilan muallif suv haqidagi ma'lumotni yakunlaganlar. Izoh uchun aytish kerakki, quduq suvlari darhaqiqat bir joyda cheklangan holatda ular eng yaxshi suv bo'lmasa-da ichish uchun yaroqli tingan suv. Shu bilan birga aytish kerakki, mana muzlarning orasida qo'rg'oshindan o'tayotganda suv zararli suvga aylanadi. Uning bu yerdagi bug'lanish issiqlikni bug'lanish xususiyatiga ega deyishini ma'nosi balki sovuqligi yuqori bo'lib, tanadagi issiqlikni bug' holatga keltirishi va bu jihatdan zarar berishim haqida aytilayotgandir. Vallohu a'lam. Yana shuni qo'shimcha qilishimiz mumkinki, suv bu hayot manbai. Suvsiz inson ko'p yashay olmaz. Taomsiz yashash mumkin, ammo suvsiz barcha tanamizdagi hujayralardagi modda almashinuvlari, barcha jarayonlar suv bilan o'tadi. Aynan u yaxshi erituvchi va moddalarni almashinuvida asosiy ishtirokchidir. Shuning uchun kun davomida doim toza suvga ehtiyojimiz yuqori. Yana aytish lozimki, suv o'zida turli tashqi ta'sirlarni, hattoki bioenergetik quvvatlarni o'zida mujassam qila olishi hozirgi ilm jihatidan tasdiqlangandir. Mana yapon olimlaridan va boshqa olimlar ham shuni tasdiqlashdiki, suvga inson bir so'zlarni aytar ekan, foydali so'z, yaxshi so'z bo'lsa, uning muzlatilgan kristallari ajoyib chiroyga ega bo'lar ekan. Aksincha yomon, demak zararli so'zlarni talaffuz qilinsa suvga, uning kristallari xunuk ko'rinishga ega bo'lar ekan. Musiqa va boshqa ta'sirlar ham xuddi shunday. Shunday ekan, uning kristal ko'rinishi eng go'zal tarzda aynan Allohning kalomi Qur'oni Karimni tinglashidan bo'lsa ajab emas. Shuning uchun ham dam solingan suvning foydasi beqiyosdir. Uni ilmiy tarzda isbotlashga hojat ham yo'qdir. Bu yana bir bor Qur'oni Karimning mo'jizaviy shifobaxsh xususiyatlarini tasdiqlaydi. Demak, biz suvlarni e'zozlashimiz, isrof qilmasdan undan unumli foydalanishimiz darkor. Suv bilan ko'pincha bizga turli mikroelement, vitaminlar ham kirib boradi. Shu uchun har bir buloq tabiiy, Alloh bergan buloqlarda turli xil xususiyatlar bor suvda. Mana bilamizki, yurtimizning shimol qismlaridagi suvlar, janub qismidagi suvlar o'ziga xosdir. Janubda Surxondaryo viloyatining Sherobod tumaniga yaqin O'rinbuloq suvi borki, uni siydik yo'llari, peshob yo'llari, buyrak, qovuqdagi toshlarni eritish xususiyatini amaliyotda biz ko'rganmiz. Shuningdek, Omonxona suvi ham oshqozon ichak, jigar kasalliklarida jigarning tiqilmalarini ketkizishda ijobiy ta'sirini ham guvohi bo'lganmiz. Boshqa viloyatlarda ham turli kasalliklarga, teri kasalliklarga, endokrin kasalliklarga, bo'g'im kasalliklarga turli xil ta'sirga ega bo'lgan tarkibi jihati bilan turli mikroelementlarga boy bo'lgan kimyoviy moddalarga boy bo'lgan suvlar mavjuddir. Har bir kasallikka to'g'ri ravishda unumli ushbu ma'danlardan foydalanishimiz mumkindir. Bularning bari Allohning ne'matidir. Yana shuni aytamanki, suvni me'yori bordir.
uni ko'p iste'mol qilish organizmni toliqtirishi mumkin, ayniqsa buyrak faoliyatini shishlar hosil qilishi mumkin. Yurak uchun zo'riqish bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir inson uchun, ayniqsa bemor uchun me'yorni bilmoq darkor. Suv yetishmasligi ham bu ham kamchilikdir. Suvda aytdik, ko'p jarayonlar o'tar ekan, kun davomida inson talabiga mos ravishda miqdorda suv ichish kerak. Hamma uchun bir xil qilib, bir kunda 8 stakan suv ichish yoki har bir kilogram uchun 30 ml ichish shart degan joyi yo'q. Bu faslga, holatga, mijozga, insonning mizojiga, kasallik holatiga, yoshiga, jinsiga va turli holatlarga mos ravishda belgilanadi. Suv haqida so'zlasak gaplar ko'p albatta. Alloh taolo mana shu ilmlarni to'g'ri qabul qilib, amaliyotda qo'llab, insonlarga ko'p manfaati tegadigan bandalardan qilsin barchamizni. Shifo talabidagilarga Alloh taolo shifoi komil ato aylasin. Oddiy suv, havo va quyosh nuridan unumli foydalanishni nasib aylasin. Keyingi darsda inshaalloh mosh haqida so'z yuritamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, foyda manfaatlar bo'lsa Allohning bir ne'matidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.